Yana bir firibgarlik haqida. Qo'shni davlatlarga o'qishga kiritishni va'da berib, aldo yo'li bilan o'zgalar mulkiga egalik qilayotgan kimsalar afsuski hayotimizda uchrab turibdi. Hozirgi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari esa xorijda 1 yil o'qiganlik haqidagi ma'lumotnomani tayyorlab berishga qodirligini aytib, atrofdagilarni chuv tushirish payida bo'lishdi. Keyingi paytlarda qo'shni respublikalar oliy ta'lim maskanlariga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilayotgan epchil vositachilar ko'payib qoldi. 1998-yilda tug'ilgan Romitan tumani, Zarafshon mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro, Jondor tumani, Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan fuqaroni aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan mulkni qo'lga kiritish maqsadini ko'zlab, uning hujjatlarini transfer.dtm.uz saytiga ro'yxatdan o'tkazib, Qozog'iston Respublikasi Muxtor Avezov nomidagi institutga bormasdan turib, 1 yil o'qiganligi haqidagi sertifikat va transkript hujjatlarini tanishlari orqali tayyorlab berishni va'da qiladi. Albatta, va'da hech qachon quruq rahmat evaziga bo'lmaydi. Bu xizmati evaziga 900 AQSh dollari berishini talab qiladi. Departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi Buxoro tuman bo'limi va davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda qonunbuzar firibgar Buxoro shahridagi kafelarning birida fuqarodan firibgarlik yo'li bilan oldindan kelishilgan pullarni, ya'ni 900 AQSh dollarini olgan vaqtda qo'lga olindi. Ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.